hammaga salom do'stlar siz bilan Sam Vlogs kanali bugungi videoyimda sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman demak do'stlar bugungi videoyimizda prevyusidan ko'rib turganingizdek Evasindan nakrut ko'ramiz evasin nima degani do'stlar evasin bu telegramdagi hozirgi kunda eng tanilib kelayotgan botlardan hisoblanadi ya'ni siz ushbu bot orqali o'zingiz xohlagan messenjeringizga nakrut ko'rishingiz mumkin demak do'stlar ya'ni telegram instagram youtube tiktok liyki va facebook twitter farqi yo'q do'stlar xohlagan ijtimoiy tarmog'ingizga nakrutka o'rib bemalol foydalanishingiz mumkin barchasi evasinda do'stlar demak batafsil videoyimiz davomida aytib o'taman va videoyimizni oxirida ajoyib bir sxema bilan sizlarni tanishtirib o'taman albatta videoyimiz oxirida qanaqa sxemaligini aytib o'taman ushbu sxema orqali siz telegramdan chiqmasdan evase bilan hamkorlikda oyiga yuzlab dollarlarni ishlashingiz mumkin albatta bu sxemani videoyimizni oxirida uh, qanaqa sxema ekanligini aytib o'taman shu boisdan do'stlar shunday foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga подписаться va qo'ng'iroqchani itarib qo'ysangiz albatta sizga ham menga ham foydali bo'lar edi demak do'stlar bugungi videoyimizni boshlaymiz demak do'stlar evasinga kirib olamiz bot ссылкаsi kommentariyada va video описaniasida bo'ladi va bundan tashqari telegram kanalimizga ham tashlab qo'yamiz demak evasinga kirgandan keyin startni bosamiz va bu yerda sizga tanishuv beradi ya'ni assalomu alaykum evasinga ge xush kelibsiz biz sizga telegram youtube instagram tiktok xizmatlarini taklif etamiz demak bu yerni alohida o'zingiz o'qib ko'rishingiz mumkin demak bot yangiliklari degan ushbu kanalga ham podpisatsiya bosib qo'yishingiz kerak bo'ladi albatta start bosganingizdan keyin mana shu kanalga podpisatsiya bosishni so'rab qoladi albatta kanalga podpisatsiya bosganingizdan keyin sizga bot to'liq ishlaydi bu yerda kunlik promokodlar sizga taqdim etiladi ushbu promokodlarni siz kirgizib qo'shimcha ballar ishlashingiz mumkin qo'llab quvvatlash uchun mana shu evasen kompaniyasiga yozishingiz mumkin ya'ni qanaqadir kamchiliklar bo'lsa ya'ni xizmatlar bo'lsa bemalol shu yerga yozishingiz mumkin do'stlar de demak biz bu yerdan birinchi navbatda buyurtma berish e, bo'limini tanlashimiz kerak bo'ladi va asta asta qolgan bo'limlarni ham tanla e, tanishtirib o'taman demak buyurtma berishga bosamiz ozgina internet yaxshi ishlamayapti shu boisdan ham ozgina sabr qilamiz demak mana do'stlar e, bo'ldi endi ko'rib turganingizdek quyidagi ijtimoiy tarmoqlardan birini tanlang deyapti bu yerda de, juda ham ko'p ekan telegram instagram facebook youtube tiktok lai like, twitter va reaksiyalar telegram kelgusi postlar uchun shu ko'rishlar bizlarga keling instagramga bir urib ko'raylik instagramga bosganimizda keyin mana shunaqa ko'rishlar liyk e, yana layk like, har xil kafolatlangan va kafolatlanmagan e, layklar like obunachilar har xil sizlarga shu xizmatlarni taklif qiladi narxi juda ham arzon do'stlar ushbu narxna siz xohlasangiz o'zingizni shu kistangizdan qilishingiz mumkin xohlasangiz bu yerdan ishlashingiz mumkin demak ko'rishlar eng arzonidan hozir bosib ko'ramiz demak mingta buyurtma narxi ikki ming so'm atigi mingta ko'rish ya'ni sizning ushbu instagramdagi postingizdagi ko'rishlarga mingta zayavka topshirsangiz ikki ming so'm bo'ladi demak bu yerga yozib ko'ramiz минималка yuzta ekan demak yuzta deb yozamiz hisobingizda yetarli mablag' mavjud emas demak aytib o'tganimdek endi pul ishlashimiz kerak bo'ladi buning uchun pul ishlashga bosamiz va bu yerdan uchta bo'lim chiqadi e, demak siz aytib o'tganimdek kunlik bonuslar olishingiz mumkin ya'ni pastda turgan kunlik bonus men kunlik bonusni olganligim bois yana uch soatdan keyin yana o'sha kunlik e, bonusna olishi mumkin va promokod aytib o'tganimdek mana bu kanaldan evasin uz kanalidan siz mana bunday promokodlarni yozishingiz orqali ma'lum bir bal olishingiz mumkin demak a az e, azim deb yozamiz e, qabul qilinmadi ya'ni chunki bizlar promokodni birinchi bo'lib kirgizmaganligimiz uchun demak qabul qilinmadi takliflar orqali ya'ni mana bu pastda turgan ссiлка orqali siz do'stingizni ushbu botga taklif qilasiz va ma'lum bir summani ishlashingiz mumkin bizarning hisobimizda hozir besh yuz so'm bor atigi shunchaki men sizlarga ushbu videoni ko'rsatish uchun olyapman buyurtmani kuzatish sizga buyurtma berganingizda id beradi o'sha idda qancha buyurtmangiz qolganini bemalol tekshirishingiz mumkin demak bot yuz foiz kafolatlangan do'stlar ishiga javob beradi va vada berganimizdek sizga mana shu sxema ya'ni ushbu sxema orqali hozir barchasini o'qib ko'rsataman xohlasangiz sxemani o'tkazib yuborishingiz mumkin xohlasangiz ko'rishingiz mumkin demak ushbu siz sxema orqali ya'ni evasin bot orqali siz uydan chiqmasdan telefon orqali onlayn daromad ko'rishingiz mumkin ya'ni yuzlab dollarlar ko'rishingiz mumkin siz biron bir kanal ochasiz va o'sha kanalingizga ushbu evasin orqali nakrutka orasiz va ushbu nakrutka ko'rganingizdan keyin do'stlar ham ushbu nakrutkalar sizni ko'tarilishingizga yordam beradi va barcha ushbu ma'lumotlar ya'ni post yaratish bo'ladimi qolgan narsa bo'ladimi mavzu tanlash bo'ladimi barchasini siz evasen kompaniyasi orqali bemalol gaplashingiz mumkin mana bu yerda storisen uz bot bu evasen botining avvalgi ssilkasi edi shu boisdan ham bu botdan foydalanishni tavsiya qilmayman faqat evasen botidan e, foydalanamiz do'stlar va bu yerdan 4 to'rtta postni o'zi albatta alohida tushuntirib o'tadi men qisqacha tushuntiryapman demak e, siz kanal ochasiz va ushbu kanalga evasen orqali nakrutka urasiz ushbu nakrutkalar sifatli va гаранtированный e, deb aytsak ham bo'ladi ushbu kanalingizdagi obunachilarni taxminan o'n ikki ming yoki o'n besh mingtaga aylantiradi va evasin orqali aylantirasiz va ushbu kanalni keyin evasin orqali albatta sotasiz va aynan ushbu o'n ikki ming va o'n besh ming obunachiga ega shu kanalingizni kamida ellik va yetmish dollar atrofida belgilaymiz deb o'zlari evasin kompaniyasi aytdi demak o'sha kanalingizda ellik va yetmish dollarga bemalol sotib beradi istan, dostlar, ə, ə, shu boisdan do'stlar vaqtingizni ketkazmasdan hozirdan evasin kompaniyasi bilan siz bemalol shu hamkorlik qilishingiz mumkin va barcha kerakli сылkalar sxemalar video opisaniyasida va kommentariyasida bo'ladi demak hozirdan boshlaymiz do'stlar evasinga birga hamkorlikda ishlashga qani go demak bugungi videoyimiz shulardan iborat edi o'ylaymanki barchamizga foydali video bo'ldi agar videoyimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa bittagina layk like bosish esdan chiqmasin va keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling